Assalomu alaykum vodiy obzor kanali muhtaram obunachilari va bizni doim kuzatib boradigan obunachilar. Bugun mana Qirg'izistonga apparatlar jo'natyapmiz, xudo xolasa. Xo'p, Qirg'izistonlik akalarimiz tomosha qilib turgan bo'lsa, Qirg'izistonga ham o'tkazib beramiz. Xudo xolasa chiroyli qilib onlayn cherez internet orqali o'rgatamiz qanday qilishni. Mana hozir kompressorlari, penabachoyda niqlari, narsalari. Faqat hozir biz kelgunimizcha boshqa narsalarni o'tkazib qo'yishibdi hozir. Zo'r bo'lib ulgurib keldik-da. Mana akalar, buyurtma qilinglar, yetkazib beramiz. Hozir narxlar 11 million bo'lgan, ya'ni 1100 dollar atrofida. 1100 dollarga sizlarga Qirg'izistondan o'tkazib berishini bilan qilib beramiz, xudo xolasa. 1100 atrofiga chegaraga olib beramiz-da. Kelishilgan holda o'tkazamizmi? Telefon nomerlarga aloqaga chiqishlar mumkin. Shu o'zim vodiy obzor kanali adminiman. O'zimiz yasaymiz shu narsalarni, o'zimiz chiqaramiz. Sizlarga o'rgatamiz qaysi qanaqa bo'ladi, qanday chiqariladi. Qirg'izistonda ham tanishlar bor sizlarga. Gipi, shu masalani hal qilgani. Aloqaga chiqaverasizlar. Bu mana apparatlari uchli listda bo'ladi. Qaranglar, vaziyat ekan sizlarda, hamma yo'q, xudo xolasa zo'r bo'ladi. Mana pena generatorda anaqalari, narsalari. Xo'p. Ko'pchilik penani qayerdan topamiz deyapti, penani ham masalani hal qilib beramiz. Bizdan apparat olsanglar, umuman sizlarda muammo bo'lmaydi. Nimani qayerdan olish, hamma yo'qni sizlarga o'rgatib beramiz. Qanaqa savollaringiz bo'lsa, telefon qilinglar, javob beriladi. Mana madaniyat chegarasi, akam. Xudo xolasa, mana chegaradan o'tkazib, nima qilamiz?